Assalomu alaykum. Vaziyat 24 ning navbatdagi soni efirda. Dastlab qisqacha tanishing bugun dasturimizda. Yo'llarimiz bexatar bo'lishi o'z qo'limizda. Joriy yilning 11 oyi mobaynida yuk tashuvchi transport vositalari ishtirokida 964 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Nukusda 50 ming so'mlik kupyurani qalbakilashtirgan shaxs ushlandi. Qotillik sodir etgan shaxs 19 yil umrini temir panjara ortida o'tkazadigan bo'ldi. Jinoyatga jazo muqarrar. Afsuski, buni hamma ham tushunib yetmaydi. Aksincha, bir jinoyat tufayli umrini temir panjara ortiga qamab, yaqinlarini ham boshini egib qo'yadi. Shu bois qilmish, qidirmish ekanini hamisha yodda tutmoq zarur. Sud hujjatlariga ko'ra singlisiga gap otganlikda gumonlangan jabrlanuvchini qizning akasi aldov yo'li bilan, ya'ni Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali go'yoki o'zini qiz bola sifatida tanishtirib, munosabatga kirishadi va uchrashuvga chaqiradi. Bungacha u 3 nafar qarindoshiga bu haqda aytgan va qotillik rejasidan ularni xabardor qilib bo'lgan edi. Mashinadagi uchrashuv chog'ida qizning akasi kutilmaganda jabrlanuvchining bo'yniga pichoq sanchadi, ammo jabrlanuvchining keskin qarshiligiga duch keladi. Shundan so'ng mashinaning orqa o'rindig'ida bo'lgan qarindoshlar jabrlanuvchining qo'llarini tutib turishadi. Qizning akasi vaziyatdan foydalanib yonida olib kelgan oshxona pichog'i bilan jabrlanuvchining turli joylariga urib, uning umriga zomin bo'lishadi. Shundan so'ng jasadni yo'q qilish uchun marhumga tegishli avtomashinada Uyrot qishlog'iga borishadi va o'sha yerda yashovchi qarindoshining hovlisidagi suvi qurigan quduqqa jasadni tashlab yuborishadi. Mashinaning qon tekkan o'rindiqlarini, marhumga tegishli buyumlarni quduqqa tashlab, mashinada bo'lgan 20 million so'm pulni talon-taroj qilishadi. Uzoq davom etgan tergov jarayonlaridan so'ng to'plangan hujjatlar sudga taqdim etildi. Sud ish bo'yicha yakuniy hukmni e'lon qildi. Sudya ayblanuvchilarning jinoyatga aloqadorligi bo'yicha tayinlangan jazolarni o'qib eshittirdi. Unga ko'ra jinoyatning asosiy ishtirokchisiga 19 yil, qolgan 2 sherigiga 18 yildan, bir nafariga 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Yangiyer shahrining Zahiriddin Muhammad Bobur mahallasi Nafosat ko'chasida sodir etilgan jinoyat tafsilotiga e'tibor qaratamiz. 2 nafar shaxs o'zganing mol-mulkini bosqinchilik yo'li bilan talon-taroj qilish maqsadida Shuhrat Qunduzovning yashash xonadoniga devor osha g'ayriqonuniy ravishda yuzlariga qora niqob va qo'llariga qora matodan bo'lgan qo'lqop kiyib olgan holda kiradi. Xonadonda yolg'iz qolgan voyaga yetmagan Tursunboyev Ulug'bek Shuhrat o'g'lini yuvinayotganligidan foydalanishib, uning qo'li, oyog'i va og'iz qismini o'zlari bilan olib kelgan sariq rangli skotch bilan bog'lab, o'ldirish bilan qo'rqitib, zo'rlik ishlatib, xonadonning yotoqxonasi eshigini buzishga harakat qilib, eshikni ocha olishmaganidan so'ng deraza orqali kirishib, yotoqxona ichida bo'lgan jami 12 million so'm miqdordagi pullarni bosqinchilik yo'li bilan egallab, hodisa sodir bo'lgan joydan yashirinishgan. Mazkur holat yuzasidan Yangiyer shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan noma'lum shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirgi kunda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yil 3-dekabr kuni bir guruh noma'lum shaxslar Toshkent shahar Yunusobod tumani Otchopar mahallasidagi xonadonlarning birida bosqinchilik jinoyatini sodir etishgan. O'zgani mulkini hujum qilish yo'li bilan talon-taroj qilish maqsadida yuzlariga niqob taqib olgan holatda, qo'llariga o'tkir tig'li jismiyani pichoq bilan qurollangan holatda xonadonga g'ayriqonuniy ravishda bostirib kirishadi. Xonadonda jabrlanuvchining bir o'ziligidan foydalangan jinoyatchilar uni qo'l oyog'ini skotchlab, pichoq bilan tahdid qilgan holda moddiy boyliklarini qayerda joylashganini so'rashgan. Yotoqxonadagi seyfni buzib olishadi, ichidagi pul mablag'lari bilan. Hodisa sodir bo'lgan joydan yashirinmoqchi bo'lgan vaqtida jabrlanuvchining 2 nafar qizi uy oldiga kelib qolishadi. Boshqaruvidagi Gentr rusumli avtomashinada jabrlanuvchining qizlari xonadonga kirmoqchi bo'lgan paytda qarasa hovlida begona shaxslar yurganini ko'rib qolishadi. Shundan keyin jinoyatchilar ham
payqab qoladi uyga odam kelganini. Ularni ham majburlab xonadonga olib kirishadi, pichoq bilan tahdid qilishadi. Pichoq bilan tahdid qilib, voqea joyidan yashirinish maqsadida jabrlanuvchining qiziga tegishli Gentra rusumli avtomashinalarga o'tirib, hodisa sodir bo'lgan joydan yashirinishadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga jinoyat haqida xabar berilishi bilan voqea joyiga tezkor tergov guruhi, ichki ishlar bo'limi xodimlari zudlik bilan yetib borishadi. Olib borilgan maxsus tadbirlar, shuningdek, ichki ishlar xodimlarining sinchkovligi natijasida mazkur jinoyatga qo'l urgan shaxslarning kimligi ayon bo'ladi. Buni qarangki, jinoyatga boshchilik qilgan shaxs bir necha oy avval shu xonadonda ta'mirlash ishlarini olib borgan usta bo'lib chiqdi. U yil oyda ishlab 20 kunmi, 25 kun ishlaganman. Undan keyin yana qaytib ketganman, yana to'g'ri 1-2 kun qolgan maydachada buzilgan, ana ko'chgan joylarni qilib berganman borib. Sherigim menga aytib qoldi, shu yerda shunday sef ko'rdim. İçinde pulu var, deyip kaldım. Ben pulu varlığını toşunu bilmiyemem o dedim. Genç yeri gömetti. Onu dedi, onda işte kıladıkken bollar vardı işte menge. Razı buldum ki. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimi hamda tergovchilarning sa'y harakatlari bilan jinoyatchilarning hammasini shaxsi aniqlanib, 7 nafar shaxsligi aniqlanib, hammasi tergovga keltirilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasining ma'lumotlariga ko'ra, jinoyatga qo'l urgan shaxslar voqea joyidan ketishgach, Gentra avtomobilini yo'lda qoldirib, boshqa mashinada Toshkent shahridan chiqib ketishadi. Seyfni buzishib, ichidagi pullarni o'zaro taqsimlab olishadi. Jabrlanuvchining ma'lumotlariga ko'ra, pul miqdori 15 ming AQSh dollari bo'lgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlarining sa'y-harakatlari bilan zarar miqdorining bir qismi qoplangan. Mumkin oldin kuzatishni boshladik, ora-orada kuzatmadik ham, yana kuzatishni boshladik. Keyin soat 12:30 birga yaqin uyda oldiga bordik, Tohir eshikni ochdi, hamma kirdi. Sumkani eshigi pichoq bor edi. Tip-tip pichoq oldik. Kim? Maldim, Doniyor oldi. Skoch bilan Doniyor bog'lab tashladi. Kimni? Ayol kishini. Uyda ayol kishi. Ayol kishi bor edi, ha, bog'lab tashladi. Sep top tushdi, pichoq turadi. Qizlarni uyga kirgizib, mashinada qaytib chiqib ketdi yana, sep topdi. Kimni pichoq turadi deydi? Murod. Samar uydagi uyda egasiga. Ketdik shu bilan, shahardan chiqib ketdik. Shahardan chiqib ketgandan keyin bir dala joyga bordik. Dala joyga borgandan keyin mashinaning orqasini ochdi. Ochganimdagi sefti olib tushdi ular. Sefti olib tushib, sefti buzishdi. Ichida nech pulligini bilmayman u. Keyin bolalarga hammasiga 1900 dan 7 ta bolaga bo'ldi uni. Jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 4-qismi A bandi, ya'ni bosqinchilik hamda 267-moddasi 2-qismi BV bandlari, ya'ni transport vositasini bir guruh shaxslar tomonidan olib qochish moddalari bilan ayblov e'lon qilingan hamda 7 nafar ayblanuvchilarning hammasiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Tuzini yeb, tuzlig'iga tupurgan deb aynan shu shaxslarga nisbatan aytsalar kerak. Shaharni bedarvoza bilganlar endilikda qilmishlarining og'ir oqibatlarini panjara ortida o'ylashadi. Unutmang, jinoyatga jazo muqarrar. Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida fuqaro Adashovga nisbatan bosqinchilik jinoyati sodir etildi. Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 4-sonli ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, yoshi taxminan 25-30 lar atrofida bo'lgan noma'lum shaxs soat tongi 6:00 lar atrofida Adashovani pichoq bilan qo'rqitib, uning oldida mavjud bo'lgan qiymati 700 ming so'mlik Redmi 2 rusumli uyali qo'l telefonini olib, voqea joyidan yashiringan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbirlar olib borildi. Natijada jinoyatni sodir etganlikda gumonlanuvchi shaxs qo'lga olindi. Mazkur bosqinchilik jinoyati yuzasidan maxsus ishchi guruh tuzilib, guruh tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv chora tadbirlari natijasida jinoyatda Anatoliy ismli shaxs sodir etilganligi aniqlandi. Holat yuzasidan olib borilgan chora tadbirlar natijasida Anatoliy ismli shaxs Robot tumanida metro bekat oldida qo'lga olinib, tuman ichki ishlar organi faoliyat muvofiqlashtirish boshqarmasi binosiga olib kelindi va bo'lim o'tkazilgan surishtiruv davomida mazkur jinoyatni haqiqatdan ham sodir etganligini va o'zi bilan olib kelgan pichoq oshxona pichog'i orqali
foydalanganligi aniqlandi. Ayni vaqtda gumonlanuvchining sodir etilgan boshqa jinoyatlarga aloqadorligi yuzasidan tezkor surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Toshkent shahrida yashovchi Anatoliy tungi klublardan birida ofitsial bo'lib ishlar ekan. Voqea joyi ishxonamdan uncha uzoq bo'lmagan yerda edi. Atrofga qarasam, ayol kishidan boshqa hech kim yo'q. Hammasi juda tez fursatlarda bo'lib o'tdi. Bunday bo'lishini oldindan rejalashtirmagandim. Hech kim bilmaydi va ko'rmaydi deb o'ylab, oldimdagi ayolga pichoq o'qtaldim. Sumkasini tortib olib qochib ketdim. Keyin qarasam, sumka ichida birgina telefon bor edi. Uni o'zim bilan olib ketdim va 500 ming so'mga sotib yubordim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Nima bo'lganda ham bu ishga qo'l urmasligim kerak edi. O'sha ayoldan, oila a'zolaridan meni kechirishlarini so'rayman. Vaqtni ortga qaytarib bo'lganda bu ishga qo'l urmagan болардым. Если бы можно было время повернуть назад, я бы всё исправил, вообще ничего бы не стал делать. Ачыгы жуда коркуп кеттим. Кутулмаганда артымдан келген жигит менге пычак менен попса кылып, сумкамды сорады. Бермесем өлтүрөмөн деди. Кийин эмне болгонун билмейман. Ички иштер ходимлерге рахмат. Жуда тез фурсатта уну тапышты. Я не ожидала, что так вообще они быстро найдут. Ma'lum bo'lishicha, 1991-yil Toshkent shahrida tug'ilgan Anatoliy Muqaddam 2016-yilda Toshkent shahar jinoyatchilari bo'yicha Chilonzor tuman sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 1-qismi bilan sudlangan ekan. Sodir etgan jinoyati uchun jazoni o'tab, o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmagan fuqaro endi qonun oldida yana bir marotaba javob berishiga to'g'ri keladi. Mazkur holat yuzasidan Anatoliyga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 2-qism A bandi bilan jinoyat ish qo'zg'atilgan va hozirda ehtiyot chorasi sifatida qamoq tayinlangan. Hurmatli hamshaharlar va poytaxtimiz mehmonlari, bordi-yu siz ham ushbu shaxsdan jabr ko'rgan bo'lsangiz, Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga tegishli bo'lgan quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki yaqin oradagi ichki ishlar bo'limlariga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Yaqinda Chilonzor buyum bozori hududda xizmat vazifasini bajarayotgan harbiy xizmatchilar va ichki ishlar xodimlari bir insonning hayotini saqlab qolishga muvaffaq bo'lishdi. Bir mashina atrofida 20-25 ta odamlar to'plangan holat bo'ldi. Shu holatga aniqlik kiritish maqsadida biz ularning yoniga borganimizda bir avtomobil ichida bir fuqaro xususiy holatda o'tganini guvoh bo'ldik. Mashinaning old oynasini sindirishga majbur bo'ldik. Va oynani sindirib, eshigini ochib, fuqaroni pastga olib tushdik. Va biz unga zaruriy tez tibbiy yordam ko'rsatdik. Fuqaroni o'zini hushiga keltirdik. Tez tibbiy yordam kelguncha uni jonini saqlab qolib, o'ziga keltirish choralarini ko'rdik. Voqea jarayonida jabrlanishi mumkin bo'lgan ushbu fuqaroga ko'rsatilgan tez tibbiy yordam natijasida hozirda salomatligi tiklangan. Avvalambor inson o'z sog'lig'i va atrofdagilar xavfsizligi uchun befarq bo'lmasligi kerak. Shu sababdan huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining mashaqqatli xizmatlariga xalal bermasdan, balki ular bilan yelka-yelka turib ko'makdosh bo'lish zarur. Chunki har bir insonda faol fuqarolik pozitsiyasi bo'lishi shart. Yo'limiz bexatar bo'lishi avvalo o'z qo'limizda, biroq ba'zi hollarda yo'l harakati ishtirokchilari tomonidan belgilangan qoidalarning buzilishi oqibatida ko'ngilsiz hodisalar ro'y berayotgani achinarli. Svetoforning taqiqlovchi chirog'iga befarq bo'lgan haydovchi yo'ldan o'tayotgan 2 nafar fuqaroni urib yubordi. Qizil chiroq yonishdan yonib turdi. Ish zararlar uchun svetofordan o'tib ketdim. Jo o'tayotgan vaqtimda 2 odamni urib yubordim. Qo'rquv, shok holatda tushgan uchun to'xtamasdan haydab ketdim. Qarshi Beshkent yo'nalishida sodir bo'lgan mazkur yo'l transport hodisasining yakunida haydovchi odamiylikni ham unutadi. U jabrlangan fuqarolarga yordam berish o'rniga voqea joyidan qochib ketib yashirinadi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor tergov guruhi tomonidan tashkil etilgan tadbir natijasida avtohalokat sodir etgan haydovchini tutish choralari ko'riladi. Olib borilgan surishtiruv natijasida ushbu yo'l transport hodisasini Lada Vesta rusumli avtomashina haydovchisi sodir etganligi aniqlanib, ushbu haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi hamda 117-modda 2-qismiga asosan jinoiy ish qo'zg'atilib,
Hozirda Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Afsuski yo'l transport hodisasi oqibatida bir inson vafot etdi. Yana biri shifoxonada. Balki o'sha payt yordam ko'rsatilganda fuqaroning hayotini saqlab qolish mumkin bo'lardi. Biroq bunday bo'lmadi. Mashinada odam urib qochib ketgan haydovchi har qancha uzr so'ramasin, vaqtni ortga qaytara olmaydi. Qoidalarni qasddan buzishning ana shunday mudhish yakuni har birimizga saboq bo'lmoqi lozim. Joriy yilning 11 oyi mobaynida yuk tashuvchi transport vositalari ishtirokida 964 ta avtohalokat sodir bo'lgan. Navbatdagi lavha shu haqda. Hozirgi kunda butun dunyoda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash ishi eng dolzarb muammolardan biriga aylangan. Chunki yo'l transport hodisalari oqibatida kelib chiqayotgan moddiy zararlar, ma'naviy yo'qotishlar va bu hodisalarning inson hayoti va sog'lig'iga solayotgan xavfini hech kim inkor eta olmaydi. Tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan 11 oyi mobaynida respublika hududida yuk avtomobil haydovchilari ishtirokida 964 ta yo'l transport hodisasi sodir etilib, ular oqibatida 804 nafar fuqaro turli darajadagi tan jarohati olgan bo'lsa, eng ayanchlisi 396 nafar fuqaro hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Qoidalarni yo bilmaslik, yo'liga rioya qilmaslik asosiy sabab bo'lib kelyapti. Qolaversa, tizimdagi ba'zi bir kamchiliklar yoki kerak bo'lgan, kiritilishi kerak bo'lgan qo'shimchalar to'g'risida fikr almashildi. Kichkina yig'in emas. Bette iştirakçıların fikrini hem organik buldu. İştirakçılar şu korxona rahbarları hatta ki haydovchilarga iştirak etgan. Biz hanım özümüzü korxonada bir ayda bir martta haydovchilarning jarimalar kelishini monitoring boriladi. Yo'l foydasi buzilgan buzilmaganligi. Qolaversa biz bir ayda bir martta haydovchilarning o'zimiz avtotest dasturi orqali bilimini tekshirib boramiz. Qolaversa yana bir jihati bor endi. Tanganing ikkinchi tomoni deymiz. Yo'llardagi avtomobil yo'lining qoplamasini holati ham buni ham nazorat qattiqroq kuchaytirish kerak. Ba'zi bir joylarda yo'l ishlari olib borilyapti. Juda ham sifatli bo'lmasdan tashlab tugatilib ketyapti. Ham nazorat kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Dastlab tizimda kechayotgan islohotlar va yangilanishlar to'g'risida ma'lumotlar berildi. Sohaga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etishga alohida e'tibor qaratib kelinyapti. Keyingi yillarda yo'l patrul xizmati faoliyatida yo'l harakati doirasidagi huquqbuzarliklarni avtomatik aniqlash amaliyoti qo'llanilmoqda. Tadbirda Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan yo'llarda yuk transport vositalari ishtirokida yuzaga kelgan avtohalokatlarning mudhish oqibatlari aks etgan film namoyish etildi. Ishtirokchilar tomonidan ushbu noxush holatlarning sababi va oqibatlari tahlil qilindi. Harakat jarayonidagi kichik bir xato yoki uzoq masofalarga qatnashdagi charchoqlik holatlari kutilmagan ko'ngilsizliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Shu sababli eng avvalo haydovchilar buni yaxshi bilishlari hamda harakatlanish xavfsizligi talablariga qat'iy amal qilishlari shart. Tadbir so'ngida zarur tavsiyalar ishlab chiqildi. Nukus shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 50 ming talik milliy so'm kupyurasi qalbakilashtirilib, odamlarga pullanganligi bilan bog'liq holat aniqlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi hamda Nukus shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Nukus shahrida yashovchi 2003 yilda tug'ilgan fuqaro boshqa bir fuqaroga Nukus shahrida joylashgan kafelarning birida 12 dona 50 ming kupyuradagi jami 600 ming so'm qalbaki pullarni 500 ming so'm evaziga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Shuningdek, olib borilgan tergovga qadar tekshiruv ishlari natijasida pullarni qalbakilashtirgan fuqaroning harakatlariga aloqador bo'lgan yana 3 nafar shaxs aniqlangan. Ular tomonidan Nukus shahridagi xonadonlarning birida printer va noutbuk orqali qalbaki pullarni bosib chiqarganliklari aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari davom ettirilmoqda. Xabaringiz bor, vaziyat 24 dasturining har sonida pirotexnika vositalaridan foydalanishning salbiy oqibatlari, uning savdosi bilan bog'liq jinoyatlar xususida lavhalar berib boryapmiz. Ammo shunday bo'lsa-da, bundan o'ziga xulosa chiqarmagan ba'zi fuqarolar o'z manfaati yo'lida undan ustalik bilan foydalanib kelmoqda.
Bu vositalarning kuchli ovozi ko'pchilikning asabiga tegib, bemor kishilarga yomon ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa xavfsizlik qoidalarini bilmaydigan bolajonlar uchun xavflidir. Kez kelganda aytish lozimki, yosh avlod tarbiyasi ularning baxti kamoli uchun biz kattalar birdek mas'ulmiz. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi departamenti xodimlari tomonidan bayram tadbirlarini o'tkazish borasida maxsus ishchi guruhlar tuzildi. Savdo shoxobchalari bozorlarida pirotexnika vositalarining qonuniy sotilishining oldini olish maqsadida reydlar, profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Ko'ngilsiz holatlarning oldini olish maqsadida ta'lim maskanlari, mahallalarda profilaktik tadbirlar, targ'ibot tashviqot ishlari o'tkazilyapti. Tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, viloyatda 184 ta holatda 1,243,533 dona pirotexnika vositalari musodara qilindi. 34 ta holatda tartib buzarlarga ma'muriy choralar ko'rilib, 2 nafar fuqaro jinoiy javobgarlikka tortildi. 147 nafar fuqaroga nisbatan rasmiylashtirilgan hujjatlar chora ko'rish uchun tegishli idoralarga yuborildi. Reyd tadbirlari davom etyapti. Kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida joylarda yong'inga qarshi profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Bekobod tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari jamoatchilik ishtirokida katta xavf solayotgan o't balosiga qarshi kurash tadbirlarini kuchaytirilgan tarzda muntazam o'tkazib kelishyapti. Har bir xonadonda aholining gaz va elektr moslamalaridan foydalanish holati o'rganib chiqilmoqda. Jarayonlarda 8 ta ishchi guruhlar tomonidan jami 400 ta xonadonlar tekshirib chiqilib, unda istiqomat qilayotgan 1000 nafardan ortiq fuqarolar bilan gaz va elektr isitish moslamalaridan to'g'ri foydalanish, aholi turar joylarda yong'in xavfi ligi qoidalariga rioya qilish borasida suhbat va yo'riqnomalar o'tkazildi. Shu bilan birga nazorat tadbirlari davomida 120 ta holatda nosoz dubborondan, yasama qozon va pechlardan foydalanish, tabiiy gazni rezina shlang orqali ulash va nosoz gaz moslamalaridan foydalanish holatlari aniqlanib, 100 dan ortiq kamchiliklar joyida bartaraf etildi. Shuningdek, qurilish obyektlarida ham targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Havo haroratining keskin sovishi natijasida aholi turar joylari, korxona, tashkilot va muassasalarda tabiiy gaz, elektr quvvati va boshqa turdagi yoqilg'ilarga ehtiyoj ortadi. Shu bois bu davrda yong'in xavfsizligi talablariga qat'iy rioya etilishi, is gazdan zaharlanishga yo'l qo'ymaslik choralari ko'rilishi zarur. Respublikamizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida ham maxsus xizmatlar kuch va vositalarni jalb qilgan holda targ'ibot ishlari, yong'in o'chirish taktik mashg'ulot va amaliy tadbirlar o'tkazilmoqda. Favqulodda vaziyatlar hokimiyat vakillari, tuman gaz va elektr tarmoqlari xodimlari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda sektorlarga bo'lingan holda bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar taqsimlandi. Aholi yashash xonadonlarida fuqarolar foydalanayotgan isitish qurilmalarining holati o'rganildi. Yong'inni keltirib chiqaruvchi omillar, is gazdan zaharlanish sabablari hamda ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish bo'yicha tushunchalar berilib, eslatmalar tarqatildi. O'tkazilgan targ'ibot tadbiri davomida aholi xonadonlarida isitish bilan bog'liq kamchiliklar bartaraf etildi. Is gazdan zaharlanish va havo gaz aralashmasi chaqnashi bilan bog'liq baxtsiz hodisalar tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, ularning aksariyat qismi isitish pechlaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya etilmaganligi, isitish maqsadida mavjud gaz plitalarini yoqib qo'yish va dudbo'ronlarning nosozligi sabab bo'lyapti. Ana shularni inobatga olgan holda tizim vakillari tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda O'rta Chirchiq tumanida joylashgan 550 ga yaqin aholi yashash uylarining xavfsizlik holatini o'rganib chiqishdi. Jarayonlarda fuqarolar is gazdan zaharlanishning oldini olish, yong'inlarning asosiy kelib chiqish sabablari, nosoz elektr jihozlaridan foydalanish, qattiq yoqilg'i bilan isitiladigan temir pechlar va ularning murlarini qoidaga zid ravishda o'rnatish, gaz moslamalarini rezina shlang orqali ulab ishlatish kabi yong'inni keltirib chiqaruvchi omillar xususida tushunchalar berildi. Bu kabi tadbirlar hududlarda davom etyapti. Siz vaziyat 24 dasturi bilan tanishdingiz, eslatib o'tamiz, dasturlarimizni UzTV ilovasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.